Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Hurmatli futbol ishqibozlari, o'tgan galgi roligimizga tez fursatda 3000 ta like to'plandi. Buning uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Mana shunday ruhda davom etamiz va ushbu roligimizga ham 3000 ta like to'plashga harakat qilamiz. Hammangizga oldindan katta rahmat. Atletico Suarez bo'yicha bir qarorga keldi. O'tgan mavsumda Barselonadan Atletico'ga ko'chib o'tgan Luis Suarez Madridning chempion bo'lishiga munosib hissa qo'shdi. Atletico rahbariyati Uruguaylik hujumchining natijalardan to'liq qoniqish hosil qilgan holda unga yangi bitim berishga qaror qildi. Manbalarning ta'kidlashicha Diego Simeone Suaresni 2023-yilning yarmigacha o'ynatishga tayyor. Qolgan yosh o'tib qolayotgan hujumchining ahvolidan kelib chiqib hal etiladi. Luis Suaresning amaldagi shartnomasi yana 1 yil amal qiladi. U chempionlik mavsumida 32 ta uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasiga 21 ta to'p kiritdi va jamoaning eng yaxshi to'pirari bo'ldi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Tuxel Lukaku transfer haqida. Markaziy hujumchi sotib olishimiz kerak, ammo vahimali narxda emas. Chelsi bosh murabbiyi Thomas Tuxel Inter hujumchisi Romelu Lukakuning London klubiga o'tish ehtimol haqida gapirdi. Jamoamda bo'lmagan futbolchilar haqida gapirmayman. Lukaku ajoyib o'yinchi, ammo u hozir Interda va bu vaziyatda u haqida gapirmayman. Albatta, ko'plab futbolchilar bizga qo'shilishni xohlashadi. Oldimizga chindan ham tarkibni kuchaytiradigan futbolchilar bilan shartim imzolash vazifasini qo'yganmiz. Jiro ketgach bizga darvozaga orta bilan harakat qiladigan hujumchi kerak bo'lyapti. Albatta, bunday tipdagi hujumchini sotib olish yaxshi bo'lardi, ammo vahimani narxda emas deya Tuxelning so'zidan keltiradi Football London. De Gea'ning kelajagi oydinlashib bormoqda. Manchester United klubi futbolchisi David De Gea bu yil klubni tark etmaydigan bo'ldi deya xabar beradi insider jurnalist Fabrizio Romano. Jurnalistning ta'kidlashicha, uning yuqori maosh sabab hech qaysi klub unga taklif bilan chiqmadi va ayni damda transfer bozorida hech qaysi jamoa top darvozabon qidirmayapti. Eslatib o'tamiz, ispaniyalik darvozabonning qizil bistlar bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilda o'z yakuniga yetadi. Juventus Pogba uchun qancha taklif etdi? Juventus Manchester United yarim himoyachi Paul Pogbaning transferi bo'yicha taklif tayyorladi. Bu haqda Italiya ommaviy axborot vositalari xabar bermoqda. Manbaga ko'ra, Juve Pogba uchun 50 million euro sarflashga tayyor. Fransiyalik yarim himoyachining Manchester United bilan shartnomasi 2022-yilning o'rtalariga qadar hisoblab chiqilgan va Paul hali ham hamkorlikni uzaytirishga rozi bo'lmagan. Ma'lumot uchun, Juventusdan tashqari PSG ham Pogbaga da'vogar bo'lib turibdi. Bavariyaga PSG futbolchisi kerak. PSG klubining markaziy himoyasi Tilo Kerer faoliyatini Germaniya Bundesligasida davom ettirishi mumkin. 24 yoshli futbolchiga Bavariya jiddiy qiziqib qolgan. Bu haqda Bild nashri xabar tarqatmoqda. Nemis Grantuni Niklas Yuliyaga munosib o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Kerer o'tgan mavsum PSG safida jami 33 ta o'yinda maydonga tushdi. Uning transfer narxi 25 million euroga baholanmoqda. PSG o'tgan mavsum Fransiya chempionatida 2-chi o'rinni egallagan bo'lsa, Bavariya Bundesligada chempionlikni qo'lga kiritgan. Liverpool futbolchisini tekinga qo'yib yuborishi mumkin. Liverpool klubi futbolchi Shakiriga jamoani tark etishga ruxsat beradi. Carriere dello Sport nashrining xabar berishicha, shvetsiyalik futbolchiga Italiyaning Lazio klubi qiziqish bildirmoqda. Biroq rimliklarga hozircha futbolchi narxi muammo bo'lib turibdi. Xabarda aytilishicha, Shakiri klubdan uning transfer pulidan voz kechib, o'zi istagan klubga bepul qo'yib borish uchun ruxsat so'ragan. Lazio'dan tashqari futbolchi uchun Bundesligadan ham takliflar mavjud, ammo bu qaysi klubligiga ma'lum qilinmagan. Pjanic klub xodimlari bilan xayrlashdi.
Bosniyalik futbolchi Gnel Pjanic kecha Gamper Kubogi dorasi bo'lib o'tgan Zalsburg klubiga qarshi o'yinda maydonga tushmadi. AS nashr bergan ma'lumotga ko'ra, yarim himoyachi Turin klubiga qaytishga taraddud ko'rmoqda. U allaqachon Kataloniya klubining bir qator xodimlari bilan xayrlashib ulgurdi. Katta ehtimol barchasi yaqin vaqtlar ichida hal bo'ladi. Eslatamiz, Pjanic o'tgan yil yozda 60 million yevro evaziga ko'kanoyiklar safiga kelib qo'shilgan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.